Alisher Navoiy bobomizning kelmadi g'azali. Kecha kelgundir debon, ulsarmi gulru kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong, otguncha uyqu kelmadi. Lahza-lahza chiqdim-u, chekdim yo'lingda intizor. Keldi jon og'zim hayu, urushim atqi kelmadi. Orasidek oydin erkanda, gar etdi ehtiyot. Ro'zg'orimdek ham ulg'onda, qorong'u kelmadi. Ulfari vash hajridin kim, yig'ladim devonavor. Kimsa bormu kim anga, ko'rganda kulgu kelmadi. Ko'zlarimdan necha suv, kelgay deb o'ldirmang meni. Kim bor xon erdi kelgan, bu kecha suv kelmadi. Tolibi sodiq topilmas, yo'qsa kim qo'ydi qadam? Yo'l hakim avval qadam, ma'shuqa umri kelmadi. Ey Navoiy boda birlar, xurram et ko'ngil uyin. Ne uchun kim boda kelgan, uyga qayg'u kelmadi.